Saturn endi sportga kirib kelayotgan bola, to'g'ri oldin jismoniy baquvvat, oldin shug'ullangandir qanaqadir bir ma'lum bir silovoy sportlar bilan, lekin jangovar sportga texnikani ishlatish, miyani ishlatish kerak, to'liq kirishish kerak bo'lgan sportga endi kelyapti va unga albatta omad tilayman va keyingi raqibi, mana shu bo'ladigan raqibini men jangini ko'rdim. Stoykada haqiqatda ko'rinishi to'g'ri bomshga o'xshashi mumkin raqibini, lekin haqiqatdan ham kuchli jangchiga o'xshayapti stoykada. Stoykada yaxshi jang qiladi. Men endi Saturnning qanaqa imkoniyatlari bor bu jangda. Saturn to'g'risi agar u bola bilan stoykada ishlayman desa, to'g'risi u bola uni Saturnning xatolaridan foydalanib uni urib qo'yishi mumkin. Saturnda ustunlik bo'ladi jismoniy kuch orqali, jismoniy kuchi bilan chidamli, haqiqatdan yaxshi chidab beryapti, dixalkasi chidayapti. Mana shu ikkita faktor Saturnni g'alabaga olib kelishi mumkin mana shu jangda. Do'stlar, boyagi bolani jangini ko'ryapman, u o'sha Qozog'istonlik boks maktabini ishlatyapti. Qozoq boks maktabiga o'xshab ketadi. Ya'ni kirdi, chiqdi, bam, kirdi, chiqdi, yonboshga neyroqlar mana shu priyonlarni ishlatar ekan va mana shu usullar orqali Saturnni yengaman deyapti. Lekin hozircha men imkoniyatni Saturnni kurashi bilan chidamliligiga beraman. U bolani stoykasiga beraman. Demak, stoyka kurash bilan chidamlilikka qarshi bo'ladi bu jangda. Nima deb o'ylaysizlar do'stlar? Fikrlarni yozib qoldiringlar.